xolos men qo'porroq gapirishim mumkin to'g'ri, lekin bu haqiqat. Yo, aldashtamas, biroq inson to'g'ri gap bizni bo'laman, to'g'ri. Men hech narsa demoqchi emas, men unaqa hali endi inshaalloh harakat qilyapmiz ilm olishga, lekin insonning haqqi bor-da har birta ilmni o'zlashtirishga imkon bo'lganda harakat qilsa bo'ladi-da, lekin ahamiyat beraman, ko'p darslaringizda Sher Sodiq Samarqandiyni gapirasiz-da. O to'g'ri, siz shaxsiyatiga kirmasdan gapirasiz, men buni hurmat qilaman. Shaxsiyatiga kirmagan holatda gapirasiz, eshitmaylar deysiz. Lekin aslida biz qarasak, Sheyx Sodiq Samarqandiyda bir yomonlik narsa ko'rmaymiz biz-da, eshitamiz. Va hozirgi kunda o'zbek zabon va tojik zabon bo'lgan odamlarni katta auditoriya odam shu kishini eshityapti-da. U kishida ko'p darslariga qarasangiz, aqidada to'xtalgan darslari kam. Ko'pincha fiqhda to'xtadilar va boshqa Allohni tanish darslari haqida darslari juda ko'p-da. Demoqchi bo'lganim, nima uchun bizga Sheyx Sodiq Samarqandiyni eshitish qat'iyan man qilingan? U kishini aqidasi salafiy desak biz, mayli salafiy desak, nima uchun biz salafiyni faqat yomonlikka da'vat qiladi deb gapiramiz? Men o'zim sizga bir qarshi gapirmoqchi emasman, o'zim uchun bilmoqchiman. Troll deb yana nima qilmayman, просто o'zim uchun qiziqqanim uchun-da. Faqat shu men bir oydan beri harakat qilaman, sizga savol berishdi. Sizni har doim tinglab boramiz. Men ko'pincha eshitib yuradiganim, Sheyx Sodiq Samarqandiyni eshitaman va o'zimga u kishini ustoz deb, ustozim deb tan olaman u kishini. Nima uchun biz faqat shu kishini yomon deymiz? Eshitish joiz emas, eshitish mumkin emas deymiz. Lekin aslida biz qarasak, u kishi bir kishiga bir yomon gapirmaydilar, bir kishiga bir qattiq raddiyalar bermaydilar. Qarasak, xulqlari ham bir go'zal. Biz shu kishi orqali dinni tanidik, yoki nima uchun biz fiqh darslari yoki mayli deylik siyrat darslarini qirg'izistonlik domlalardan o'rganishimiz kerak. Qachongacha? Misol uchun Abdulloh domladan biz dinni taniganmiz yoshligimizdan. Shu misol uchun 2000 necha deylik, 11-12 Abdulloh domlani eshitib biz demoqchi siyratni o'rganganmizda. Misol uchunda faqat Abdulloh domlani eshitardik siyratni o'rganish uchun, qiyomat alomatlarini o'rganish uchun-da. Biz chunki to'g'ri gap gapirilmas edi. Hozirgi kunda mana yurtboshimiz mana shu narsalarga ochiqlik berdilar. Mana shuncha yil yo'g'di din, harakat qilinglar degan holatda ham biz faqat bahs. Nima uchun bir o'zimizga kerakli narsa ololmaymiz? Faqat bahs. Bilamiz Mahmud kimligini bildik. Alloh rozi bo'lsin. Sizdan bildirdingiz. Bildik, bo'ldi. Shu bilan yopsak bo'lmaydimi temali? Yoki boshqa masalalar hamda? Bu savollar bir ancha vaqtdan beri yig'ilib qolganda, men endi sizni ahli ilm sifatida tan olaman. Lekin oddiy narsalarda ham chuqurroq to'xtab qolasiz-da. Misol uchun Munisa bildik kimligini, gapirdi, xato gapirganini, vallohi juda ko'pchilik tushunib turibdi xato gapirganini. Nima uchun biz dalshi buni haromidan chiqarib boshqa narsaga solishimiz kerak? Yoki bir Facebookda bir kishi, bilaman trollar ko'p, bunaqa dindan adashtiradigan odamlar juda ham ko'p, ateistlar, boshqa, hattoki shunaqa mana hozir tahrirlarni haqiqatda o'zbekcha da'vat Alloh yo'q deb da'vat qiladigan kanallari chiqib ketibdi. Men buni hurmat qilaman, lekin sizni nimalaringizni, harakatlaringizni bundagi hurmat qilaman bunda, lekin nima uchun bir oddiy bir kishi bir yomon narsa yozsa ham o'shanga to'xtab Facebooklaringizga kuzatib boraman-da, to'xtab qolib o'sha bilan bo'lib urushib va aslanoy auditoriyangiz bir xilda uyalaman to'g'risida, men ham sizni auditoriyalaringizdan biriman, uyalaman. U joyda kommentlarni ko'rib men uyalib ketaman-da. So'kinish faqat yomon gap, lekin o'zimcha men sinalim Sheyx Sodiq Samarqandiyni ochsangiz bunaqa narsa yo'q, bunaqa narsa yo'q. Bo'ldi, biz bildik Mahmud Abdulmo'minni ham boshqasini ham tanidik sizni yo'lingiz bilan, sizni ko'rsatgan yo'l bilan. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Savob. Lekin mana shu narsalarga chuqurroq to'xtash shartmi? Savob. Nimaga buncha raddiyalarga biz kelishib ketishimiz kerak? Undan ko'ra manfaatli bo'lgan narsalardan olsak bo'lmaydimi? Mavzuingiz o'zgarib ketyapti. Yo'q. Sizning mavzuingiz o'zgarib ketyapti. Siz o'zingiz hozirgi bu suhbatni keyin eshitasiz-da. Yo'q, mavzu eshiting. Siz savolim bor edi shu. Yo'q, siz savol bermadingiz. Yana shu maqsad, mana yana shu sizga
aqs haqida yoki aqida haqida yoki bir nima desam men dahriylar haqida savol yozsa siz albatta javob berasizda. Mana hattoki o'zingizni shogirdlaringiz hamda sizga savol berish uchun bahs deb yozadida, keyin siz unga javob berasiz. Boshqa holatlarda javob berish, savol berish imkoni yo'q. Da, men shu savolim shuda, men ikkinchi savol emas bu. Bu savol emas. Shu bahs deb yozib qo'yganim uchun bu savol emas. Sizni Abdulloh dey nisbiy ma'noda. Savol ularoq bir bu savol emas bu. Siz bir mantiqqa kelib olgansiz. Bir mantiqqa kelib olgansiz. Sizga sizni aldashayotganini sizga eshitdim. Sizga sizni gapingizni eshitdim. Men menga qarshi gapirib gapira olmaysizmi? Men sizga yo'q, siz gapirib bo'ldingiz. Yana shu gapni gapirasiz. Nimaga shundoq, nimaga raddiya, nimaga Sodiq Samarqandiy axloqli, nimaga u boshqa deysiz. Bu aniq bu. Siz aldangan odamsiz. Men sizga buni boshidan aytib qo'yay. Sizni aldashgan, aqidangizni rasvo qilib bo'lishgan, siz mahliyo bo'lib qolgansiz. Ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaban min dunillah. Allohning hukmi, shariatning asosi chetga qolib ketib, Sodiq Samarqandiy birodarimizning fikri sizga yoqib qolgan. Yusuf Davron birodarimizning fikri siz uchun aqida bo'lib qolgan. Bu xatar bu. Buni qutqarish uchun aytayapman. Eshiting? Aqidani hali men aqidani hali o'rganyapman. Hali men bir to'xtamga kelmadim. O'zim uchunda men bir qanaqa desam munosabat ularoq. Eshiting? Xo'p, men jumlamni oxiriga yetkazdim. Shunaqa gapirmoqchiman. Men aqida hali nima qilganim yo'q. Bu noto'g'ri gap. Mana sizga o'rgatishmagan. Kim, qaysi bir odam hali aqidada bir to'xtamga kelmadim desa, u kofir bo'ladi. Buni aytishmaganmi sizga? Ibrohim. Unda adashma, hozir gapirdim. Aqidada bir to'xtamga kelib olmagan odam kofir bo'ladi. Va in shakka va in vaqafa kafara deganlar, yoki kufrun deganlar Abu Hanifa. Bir narsada shak qilsa yoki hali bir qarorga kelmasdan to'xtab qolsa kofir bo'ladi. Men sizga boshidan aytayapman. Sizdagi hozir qaynab chiqayotgan sizni e'tirozlaringizni hammasi aldanganligingizdan qaynoqlanyapti. Aldanganligingizdan kelib chiqyapti. Men sizga aytib qo'yay. Men hech qachon falonchini eshitma, mutlaqo joiz emas demayman. Masalan, sizga tanimagan odamlaringizga. Lekin aqidasi shakllanmagan, shariatni yaxshi tushunmagan, Allohning yakkaligini biladi, payg'ambarga iymon keltirgan, kitobga iymon keltirgan, iymonning asoslarini biladi, tijorat qilyapti, ziroat qilyapti. Menga yaqin odam bo'lsa aytamanki, to'xta deyman. Aqidani deyman, Sodiq Samarqandiyni eshitib shakllantira olmaysan. Yusuf Davronni eshitib ilm ola olmaysan. Ilm eshitish bilan bo'lmaydi, kitob o'qish bilan bo'ladi. Sizga boshida aytdim. Siz tijorat bilan shug'ullanib jannatga kirmoqchimisiz? Ha, desangiz, tamam. Siz aqidadagi kalom bahsiga kirmang. Kirmang, umuman hayotingizni ya'ni parokanda qilib tashlaydi. Sizni vazifangiz tijorat qiling, halol rizqni toping, yetim yesirlar, beva bechoralardan kafillikka oling odamlarni, tijoratni rivojlantiring, diningizga xizmat qiling, oilangizni ta'minotini qiling, millatga yordam bering. Bo'ldi, sizni jamiyatdagi o'rningiz shu. Siz menga Aynalloh haqida ketdingiz, Tavil haqida ketdingiz, Buxoriy haqida savol beryapsiz, Maturidiy haqida savol beryapsiz, ilmiy istilohlar. Buni oddiy emasligini sizga tushuntirib bo'lganimdan keyin, aldanganligingizni butun xalq ko'rib bilib turgandan keyin, nimaga siz raddiya qilaverasiz, munisa minusaga o'tib ketyapsiz. Bu aldanganlik reaksiyasi bu. Yo, bu ikkinchi savol edi, Abror aka. Yo, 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 siz tushunmayapsiz. Men savol beryapman sizga. Sizga bir raddiya o'laroq hech narsa demayapman. Men shu narsani o'rganish haqida sizga savol beryapman. Nima, qayerda, nima u o'zi degan maqsadda savol beryapman. O'shan javob beryapman-ku. Jumlani oxirigacha eshitmayapsiz-da. O'sha ikkinchi savolim edi-da. Ikkinchi savolni ichida. Ikkinchi savolim edi bu. Ikkinchi savolni ichida ancha narsa gapirib yubordingiz-da. Minusadan chiqib, nimaga Sodiq Samarqandiyni odobi, axloqi siz raddiya berasiz? Kommentlarda haqorat, bitta narsada to'xtab qolasiz. Bular hammasi savol emas bular. Bular o'sha dastlabki sizni aldanganingizni reaksiyasi deyapman-mi? Men psixologiyani ham o'qiganman-mi?
Barabbas falsafası degan falsafa var. Eshitgan misiz? Barabbas degan falsafa var. Oqing, qirib o'sha yerda bilasiz. Haqiqatni, haqiqatni. %100 ko'rib turgan odam tarafkashligi sababli qabul qilmaydi. Barabbas falsafasi shu. %100 haqiqatni ko'rib turibsiz. Aqida masalasida sizga keltirdim. İmam Maturidiyni Ahli Sunnaning imomi ekanligiga rad qilmaydigan dalillarni keltirib berdim. İmam Maturidiyni xohlasangiz sanatlarini Abu Hanifaga, xohlasangiz Abu Hanifa rahimahullohning sanadini sahobalarga olib chiqib beraman men. Ya'ni bularni ilmiy doirasini, faqat nomma-nom emas. Masalan, bitta jumla, bir dona Allohni jism deymizmi, boshqa jismlarga o'xshamagan degan gapni taftish qilgan İmam Maturidiy. Aytganki, yo'q degan, jism demaymiz degan. Boshqa jismlarga o'xshamagan jism demaymiz. Chunki nimaga? Salafda hech kim aytmagan degan. İmam Maturidiy salaf. Sanadi salafga boradi. Nima deymiz deganda İmam Maturidiy aytganki, Allohni biz shay deymiz degan. Allahu Teala şeyun la kel eşya degan. Boshqa şeylarga o'xshamaydi degan. Bunga qattiq aytyapsiz desa, chunki buni degan Abu Hanifa aytgan degan. Abu Hanifa Fiqhul Akbarda Vallahu Teala şeyun la kel eşya. Ma'na şey isbatuhu bila cismin ve la cevherin ve la didde lehu ve la nidde lehu ve la nidde lehu degenler. Bunu İmam Maturidi Abu Hanifa'dan kuçurup ayeti yaptı. Salaf yani. Yusuf Davron cismun lakel ecsamını İmam İbn Taymiye'den aladı. Salafimiz deydi, salafike ilgeç miydi ular bu meselede? Ben bunu ispatla verdim. İlmi bahsidi biziki. Siz nima deyishingiz kerak edi? Meni aldashayotgan ekan, to'xta, aqidadagi shak, aqidadagi ya'ni g'oyri komillik insonni dindan chiqarib qo'yadi. To'xta, meni aqidamni bular buzayotgan ekan. To'xtang, menga bu masalada menga to'g'risini ko'rsating, nima qilay deyishingiz kerak edi. Bu gap qop ketdi, eng muhim gap qop ketdi. Nimaga bu kishi axloqli, nimaga bu kishi güzel kıladı, Tojikiston eshitadi, O'zbekiston eshitadi, nimaga eshitavering. Aldanib yurishlikda davom etaman desiz, eshitavering. Men juda güzel gapirib qotillik qilib qo'yishim ham mumkin. O'ta güzel, odobli qotil bo'lmaydi. Men bu bilan Sodiq Samarqandiyni qotil demayman. Men doim aytaman, birodarimiz, lekin shar'iy nuqtai nazardan salafiylikni, salafiylik ya'ni siyosiy qarashdagi salafiylikni targ'ib qilayotgan odam Sodiq Samarqandiyni eshitib yurgan yoshlarning agar to'g'ri mana sizga o'xshagan bir ma'noda aloqada tashakkur sizga chiqib to'g'ridan to'g'ri aytyapsiz. Siz haqingizda kimligingizni surishtirib o'tirayotganimiz yo'q. Biz bu masalalarda nimaga bahslarni ochyapmiz? Noto'g'ri fikr shakllanib qolib, mana shu bilan davom etayotgan odamlarning fikrini to'g'rilash uchun harakat qilyapmiz. Endi masalan deylik, siyratni gapirayotgan odam bilan ahli bid'atga raddiya berayotgan odamning o'rtasida ancha katta farq bor. Siyratni sizga suhbat qilayotgan odamni hamma yaxshi ko'rib qoladi. Chunki siyrat tarixni aytib beryapti sizga. U hech narsaga aralashmayapti. Lekin atrofingizda qo'liga qurol ko'tarib olib, qo'liga qurol ko'tarib olgandan keyin jihod haqidagi oyatlarni o'qib, o'zini musulmon birodarini otishlikni halol deyotganlarga raddiya beryapsiz siz. Endi nima bo'ladi? U odam insofli bo'lsa quloq soladi, insofsiz bo'lsa qurolni sizga qaratadi. Otadi imkon topgan zahot sizni. Endi o'sha otaman, sizni o'ldiraman deyotgan odam troll bo'lib olib onangizni ham haqorat qiladi, xotiningizni ham haqorat qiladi, bolangizni ham haqorat qiladi. Uni raddi fe'liga haqoratga haqorat bulg'alanib yotadi. O'tib-to'g'ri, men hech qachon bunga o'xshagan narsalarni tarafkash emasman. Lekin bir musulmonni obro'siga, qoniga, moliga, joniga tajovuz qilayotganlarga hadisni eslataman. Hadis payg'ambar alayhi salatu vasallamdan onasi bilan zino qilgandan og'ir ish qilgan gap, abrori gap emas, hadis sharif bu. Bu gapni o'zini isloq qilishi kerak bo'lgan odamlar buni qilmasdan abror birovni onasini haqorat qilyapti deb tarqatyapti. Buni hammaga tarqatishyapti. Men inshaalloh robbil alamin bu bilan qiyomat kuni umidim bor. Ben bu gapni gapirmayman, birov onasini nima haqorat qilaman. Endi birinchi savolingizdan kelib chiqqan narsa, aqidangizni siz kitobdan o'qing, o'rganing. Masalan, paypoqqa mahs tortishlikka ruxsat beryapti.
Sodiq Samarqandiy paypoqqa masx tortishlikka ruxsat beryapti. Men Sodiq Samarqandiyning boshqa amallarini, gaplarini, fikrlarini men eshitib imkoniyatim yo'q, vaqtim yo'q. Lekin shunga o'xshagan narsalar kelsa, aynan Sodiq Samarqandiyga raddiya beryapsiz, haq yo'ldagi dedi bir kun bittasi. Men aytdim, Sodiq Samarqandiyni la ilaha illalloh Muhammad Rasulullah degan gapiga raddiya berdimmi men? Desam yo'q deyapti. Nimaga raddiya berdim? Aytingchi desam topamaydi. Umumiy shunaqa ong shakllantirilgan. Ya'ni Barabbas falsafasi o'zining tarafkashlariga nima bo'lsa ham ergashishlik uchun haqni qabul qilmaydigan darajaga kelib qolingan. Mana aytayapman, maydondaman. Menga aytayotgan gaplarimga Qur'ondan, sunnatdan, salafning fahmidan raddiyani ko'rsating, qaytmasam keyin gapiring menga. Men haqni qabul qiladigan insonman. O'shaning uchun maydonda turibman. Bekinib olgan joyim yo'q. Endi paypoqqa mahs tortishlikka ruxsat beryapti. Kimda kim bugungi oyoq kiyimimizdagi paypoqqa mahs torsa, tahorati tahorat bo'lmaydi. Tahorati bo'lmagan odamning namozi botil, qilayotgan amallari botil. Buni ilmiy asosda salafiyman deyotgan odamlar shaxsiy fikrga ergashyapti. Menga bitta birodarimiz Usaymin rahimahullohni gapini jo'natib yuboribdi. Paypoqqa mahs torsa bo'ladi degan gapini. Men aytayapman, Usaymin Alloh rahmat qilsin, tamomda, lekin bizda Kitobulloh bor. Allohning kitobi Qur'on bor, hadis sharif bor. Hadisni mutawatir sanadi bor. Bunga ko'ra paypoqqa mahs tota olmaysiz, Qur'on yu deyapti oyog'ini deyapman. Qabul qilmaslik uchun Barabbas falsafasiga o'tib ketishyapti. Nima bo'lsa ham odoblik, nima bo'lsa ham shu kishi indamayapti-yu, raddiya bermayapti. Men aytaman, eshitavering. Men dinni bitta odam tarqatish kerak degan gapi, har kimni o'zining xizmati bor. Har kimning o'zining xizmati bor. Alloh taolo u xizmatni qiyomat kuni o'lchaydi. Yo'q, bu xato deb ham aytilmaydi, ixtilofli masala bu. Qaysi ixtilofli masala? Mahs tortish, paypoqqa mahs tortish ixtilofli masalami? Kim aytdi? İxtilof yo'q, tortish harom. İxtilof yo'q. Paypoqqa mahs torsa tahorat tahorat bo'lmaydi, bil ittifoq bu gap. Hech kim tahorat tahorat bo'ladi demagan bunga ahli sunnadan ichida. Keltirsin dalilini. Kitobdan, sunnatdan keltirsin. İlla nima qilishadi sizga? Javrob degan hadis sharifda kelgan, sanadi zaif bo'lgan bir hadisni paypoq deb tarjima qilib, sizga, ya'ni fiqhda ham aldashadi sizni. Ixtilof bor ekan deb odamlar paypoqqa mahs tortib yuribdi. Tahorat bo'lmaydi, men bunni tashvish qilyapman. Sizni tahoratingizni tashvishini qilyapman. Payg'ambar alayhissalom maniktana kalban faqat habita amaluhu deganlar. Kim it boqsa amali xabata bo'ladi, botil bo'ladi. Nimaga botil bo'ladi? It tahoratingizga zarar yetkazadigan ish qilib qo'yadi. Sizni abdastangizga tegadi, u suv najas bo'ladi, najasda tahoratsa tahorat bo'lmaydi. Paypoqqa mahs tortayotgan odamni ham amali xabata bo'ladi, chunki tahorat tahorat bo'lmaydi, dalil yo'q. Dalil yo'q. Hatto shiyalarning yalang'och oyog'iga, yalang'oyog'iga mahs tortganichalik dalili yo'q. To'rt mazhab ulamolari bil ittifoq javrobga joiz deyishmagan, ya'ni bugungi paypoqqa. Joiz deganlarining barchasi javrobga shart qo'ygan mahsiga o'xshatish uchun. Men buni qanchalab dars qildim. Birorta raddiya, ya'ni birortasi bu gapimni inkor qila olgani yo'q. Men Qur'ondan aytayapman. Qur'onda yuv degan Alloh taolo. Mahsiga mahs tortish mutawatir. Javrob hadisi mahsiga mashq tortishlikka sifatini o'xshatgandagina joiz. Bizni paypoqqa mutlaqo joiz emas. Xohlasangiz ayting ularga, Muborak Furiyni Tuhfatul Ahfaziy degan Imom Termiziyni sunanlariga sharhi bor. O'shanda Javrob haqida alohida hadis bor, Termiziyda kelgan. Shuni sharhida keltirgan. Taxminan bir 15 bet menimcha. 15 bet to'xtamasdan keltirgan. Aytgan dalillarni keltirib aytganki, sizlarni oddiy paypoqqa, ya'ni tortayotgan mahsilar mahs degan dalilga qarshi degan oyatni o'rniga o'tmaydi degan. Tushundingizmi? Shuning uchun mana sizga bunda ixtilof bor-ku deb ketdi. Men o'sha Sodiq Samarqandiyni aytayapman. Bu kishi ixtilof bor deb ketdi. Qanaqa ixtilof bor? Ixtilof yo'q bunda. Javrob haqida ixtilof yo'q. Lekin bugungi paypoqqa tortishlik joiz emasligida ham ixtilof yo'q. Endi men juda ko'p xatolarim uslublarimda ba'zan xatolarim o'zim ham aytaman, ba'zan emas, aksarida. Lekin
o'g'rini o'g'rini qo'yvorib o'g'rini yuziga tupurgan odamni jazolash adolatdan emas. Bu hikoya bu. Bir o'g'ri masjiddan gilamni olib chiqib ketayotgan ekan, qorovul ushlayapti. Qorovul ushlab olib turib, masjiddan ham yaramas gilamni o'g'irlaysanmi deb yuziga tupurib yubordi. Tupursa o'g'ri aytarmish, masjidda tupurib bo'lmaydi demiş. Biz o'g'ri haqida gapiryapmiz. Masjidda tupurib bo'lmaslik to'g'ri, u ham to'g'ri gap, lekin o'g'rini oldini olishimiz kerak. Ben bu bilan Yusuf Davron, Sodiq Samarqandiy o'g'ri demoqchi emasman. Matn, dalil, Qur'on, sunnat o'rtamizda. Bu dalillarga amal qilishimiz kerak. Endi o'sha aytganim, Barabbas falsafasidan qutulish kerak. Qutulish kerak. Haqni qabul qilish kerak. Haqni qabul qilish kerak. Endi o'sha Mahmudga o'xshaganlar bordi hozir real harakat qilib yuribdi. Parokanda bu bo'ldi, sinib pachaga chiqib ketdi. Uni atrofida shaxsiy manfaati uchun yurgan odamdan boshqa odam qolgani yo'q. Yoshlardan bir ikki eshitib, keyin bizni ba'zi suhbatlarimizni eshitgandan keyin tanib qolyapti. Tamom, alhamdulillahi robbil alamin. Bu juda katta yutuq. Men ajr umid qilaman bunga. Lekin Sodiq Samarqandiyni o'ziga ham aytdim. Ey dedim, ixtilofli masalalarni ko'tarmanglar. Ko'tarmanglar bu ummatga, yuqorida o'zingiz e'tirof qildingiz. Hozir, hozir feminizm, ateistik qarashlar, gender tenglik haqida gapni orqasidan o'sha transgenderlar, galoboylar, lesbiyankalarga harakatlar, islom ummatini globalistlarni changalaga tushirish. Ular globalistlar o'zlarini planlarini amalga oshirguncha salafiylarning ixtiloflarini ichimizga tiqishyapti, qasdan qilishyapti buni. Globalistlarning changalida salafiylar. Men buni siyosiy tomondan aytayapman. Globalistlar milliard milliard pullarni salafiylarning bosh tomoniga beryapti. Salafiylik to'xtamasdan tarqatilsin. Nimaga? Salafiy bor joyda islom ummati birlashmaydi. Bor. Bor. Qaysi nimaga dalil keltirdi? Shuni oldingi darslarimizda ham bir gapirdingizda, bir darslarimizda gapirdingizda, bir kofir odamni kitobida shunaqa yozilgan deb kitobini o'sha dalil qilib ketdingiz. Boshqa dalil to'xtalmadingizda, chunki pul kelyapti. Qaysinga dalil kerak? Shu narsaga. Salafiylikni. Salafiylarga shunaqa. Salafiylikni asosiy markazi Saudiya. Bilasiz buni? Yo'q, bilmayman. Bilmasangiz dalilni qana keltiraman sizga. Salafiylikning asosiy markazi Saudiya. Sizni aytganingizdan bilaman-da. Siz shunaqa aytdingiz, siz shuni eshitgandim. Do'stim, salafiylikni asosiy markazi Saudiya. Nimaga Saudiya? Uni bilasizmi? Nimaga Arabiston, Arab yarim oroli? Yo'q. Jaziratul Arab emas. Nimaga Saudiya? Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud ismli odam, oila bu, oila. Usmoniy xilofatiga, Usmoniy, ya'ni 600 yil islom ummatining boshi bo'lib turgan katta bitta saltanatga qarshi bosh ko'targan. Va ular Yevropaning maxsus xizmatlari bilan til biriktirishgan. Yevropa, Angliya asosan, Angliya Usmoniy xilofatini ag'darish uchun Sionizm Illuminator tashkilotlari bilan birgalikda katta finansni pul tikishgan, katta finans tikishgan. Theodor Herzl degan odam, tarixiy fakt, men Theodor Herzlning kitobidan aytmayapman buni. Tarixiy fakt, Abdulhamid xonning oldiga kirgan. Aytganki, 200 million atrofida, 200 ming taxminan hozir pul katta pul xullas. Tilla atrofida tashqi qarzlaringizni yopamiz degan. Siz haqingizda Angliya, Fransiya, Germaniyada tanqid, qizil podshoh degan tanqidiy fikrlarni hammasini to'xtatamiz degan. Buni evaziga bizga Falastinda yer berasiz degan. Deganda Abdulhamidxon aytganki, Abdulhamidxon o'zining tarixiy anaqalarida yozadi, bayonotlarida. Umrimda bitta narsadan xursandman degan. Umrimda bitta narsadan.
o'sha gapni taklif qilgan odamga defol safil degan. Yo'qol, paskash degan. Mana shu gapim uchun qiyomatda inshaalloh umid qilaman degan. Undan oldin aytganki, biz yerlarimizni olgan narximizga beramiz degan. Biz yerlarimizni olgan narximizga beramiz. Ya'ni qon bilan olganmiz, qon bilan olasan, senga pulga bermaymiz degan. Xab senimi degan? Harzel, Teodor Harzel. Chiqib Karasso, Emmanuel Karasso bilan bular tashkilot, siyanizm tashkilotini tuzgan. Bular butun yer yuzidagi radikal siyanizm, radikal yahudiylik tashkilotining pulini bir joyga yig'ib, Usmoniy xilofatini ag'darishlik uchun Angliyaning maxsus xizmatlarini Arab jazirasiga, Falastinga, Lubnonga jo'natishgan. Lubnonni shtab kvartira qilishgan. Lubnon shtab kvartira. Hamma quloqlar, hamma ajanlar shu yerda tarbiya qilingan. Keyin bular Araplar ichida milliyatchilikni, Arab millatini oliy irq ekanligi haqidagi gaplarni tarqatishgan. Eng katta ishlarni qilganlardan bittasi Gertruda Bell degan xotin. Va uni tutingan o'g'li bor. Tutingan o'g'il deyshadi, biroz tarixiy kritika sifatida. Lawrence al-Arabiya. Arabistonlik Lawrence. Angliyan odami. Bu bor narsa bor. Tarixda turibdi, o'qib ko'rsangiz ko'rasiz. Bu hamma narsani biz islomiy aqida tomonidan bahs qilib yuribmiz. Lekin ishning orqasida kim turibdi? Salafiylik tushunchasini kim o'rnatdi Saudiyaga? Nimaga o'tdi Saudiya deb nomlashyapti? Nima uchun? Musulmonlarning muqaddas diyorlari u joy. Tarix mobaynida 1400 yil, 1300 yil Arab jazirasi, ya'ni islom ummatining muqaddas harami bo'lib keldi. Qachondan Saudiya bo'lib qoldi o'tdi? Ha, Muhammad ibn Abdul Vahhobni topishdi keyin. Muhammad ibn Abdul Vahhob ideologiya tashadi. Ideologiya salafiylik. Salafga ergashamiz degan da'vo tavhidni uchga bo'lib olishib, o'zlariga quloq solmagan odamlarni kofirga chiqarishdi, mushrikka quburiga chiqarishdi. Siz eshitgansiz o'sha davrlarda. Qabrni ziyorat qilish haqida mushrik sufilarni, mushrik Maturidiylarni adashgan, bularni hammasi tavhidda uluhiyyaga itoat qilmaydi. Bular hammasi proyekt. Ularga kuch quvvat berishdi. Angliya aytdiki, bo'ldi sizlarga dedi, yer beramiz dedi. Sizlar arabsizlar, butun dunyo sizlarga bo'ysunish kerak dedi. Husayn Sharif degan odamni eshitganmisiz? Yo'q. Husayn Sharif degan odam xilofatda xalifalikka nomzod bo'ldi. Angliya kelib unga taklif qildi, aytdiki, Abdulhamid xonni o'rniga seni qo'yamiz deydi. U aytdiki, bo'ldi, men roziman dedi. Lekin keyinchalik afsus chekkan. Men degan aldanibman. Qattiq aldanib, dushmanga xizmat qilib qo'yibman deb juda nadomat bilan dunyodan o'tgan. O'sha Saud Muhammad Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud Muhammad ibn Abdul Vahhab bilan birga shartnoma tuzishadi. Bu bir-birlariga yordam berish. Bu kishini amir, bu kishini ideolog shayx sifatida o'rtaga qo'yishadi. Atrofiga 100 ta, 200 ta, 300 ta, 1000 ta odamni berishadi va Arab jazirasidagi qishloqlar, kichik-kichik bo'lgalar, shaharlarga hujum qiladi bular. Dastlab eng birinchi hujum Madinaga bo'lgan. Madinadagi turk askarlarini o'ldirishgan. Oddiy aholini o'ldirishgan. Ularni ushlab o'sha paytda oti esimda yo'q, posho generallardan bittasi Madinadan olib borib Istanbulga jo'natgan. O'sha Muhammad ibn Abdul Vahhobni izdoshlaridan bir jamoani ushlab ularni bog'iy deb, xavorij deb Istanbulga jo'natgan. Istanbulda ularni boshi olingan, osilgan. Mana shu qilgan ishi uchun. Lekin ish yana davom ettirilgan. Oxir oqibatda o'sha salafiy tushuncha tavhidni uchga bo'lib, musulmonlarni kofir deb, o'zlariga ergashmaganlarni kofir deb e'lon qilib, bu faoliyatni qilish oqibatida Abdulhamid xon taxtdan ag'nagandan keyin hech kim Turkiyaga yordam bermay qo'ydi. Chunki allaqachon oradagi bog'lantilarni kesib bo'lishgan edi. Kesib bo'lishgan edi. Gertruda Bell Iroq davlatini tashkil qilgan xotin. Eshitganmisiz shuni?
Eşitledim, sizin derslerinizde eşitledim. Gertrude Bell, Irak devletini. Gertrude Bell, namı malum özü. Angliyanın adamı. O Müslüman ülkelerini ne ki böyle yaptı? Kanakalı bölüp çigaralarını çizip, haklıgan adamını Suriye'ye kral kılı yaptı. Faysal'ını kral kılgan Suriye'ye. O uşa Faysal, Hüseyin Şerif'in oğlu. Ki ingi Faysal maz. Hüseyin Şerif'in oğlu Faysal'ını Suriye'ye amir kılı yaptı. Suriye'nin halkı Abdülhamid Khan'a tabi bu geldiği için Faysal'ını ağdarıp taşı yaptı. İtaat kımı yaptı. Gertrude Bell Faysal'ını alıp Irak devletini uzu çizip kartada. Bütün devlet kılı bunu kral kılı yaptı bir yapka. Gertrude Bell ayeti yaptı ki Faysal ayeti yaptı ki Gertrude Bell Ummuhatul Mu'minillerden diye yaptı. Mu'minlerin onası diye yaptı. Bu hadiseler tarihini bilmeyen adam geleceğini yaşar mıydı? Tarihi de kimlerden hücumge uçuda geldiğini bilmeyen adam geleceği de uşalarga kul mardikar baladı. Özü bilmeydi. Özü bilmeydi. Uşan için selefilik. Ben sizge bir korga etmeyi yapmam bunu. Yusuf Davran, Sadık Samarkandî biraderimiz, uyağda IŞİD teşkilatı, bu yağda Abdullah Zufer, bunlar barçası Saud ailesi tahtga kelganligini mustahkamlash uchun o'sha ideologiyani tarqatib yurgan odamlar. Bugun butun dunyoni globalistlar dindan tozalash qasamini ichgan. Globalist degan tashkilot bor bugun. Globalchilar butun dunyoni bitta mamlakat qilamiz degan. Chegaralarni olib tashlaymiz degan, dinlarni hammasini yo'qqa chiqaramiz degan. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Eng kuchli din islom dini. Islomning ichini parchalashimiz kerak deydi. Doim ixtilof bo'lib turish kerak deydi. Ikkita yori do'st birodar bir-biriga quloq solmasa, bular kuchsizlanadi, xohlagan ishimizni qilamiz deydi. Ana o'sha ishin tepasida Saud oilasini himoyasi turibdi. Endi Trampni oldin ham aytganman, gapi bor. 3 kun himoya qilmasam dedi Tramp. Bu shahzodani, Saud oilasini 3 kun himoya qilmasam dedi, ag'nay dedi. 100 milyard dollarga qurol sotdi Saudiyaga. Va o'zi aytdi, mana IŞİD dedi, IŞİD Amerikaning finansi bilan yurgan odamlar. G'ing desang IŞİDni o'zingga haydab yuboraman dedi. Madinaga borib ikkita odamni portlatishdi, 100 milyard dollar pul olishdi. Bu o'yinlarni ham o'rganganimiz uchun bunga o'xshagan siyosatning natijalarini kitoblarda o'qiganimiz uchun ogohlantiryapmiz. Buni o'qimagan, o'rganmagan, kimga xizmat qilayotganligini tushuna olmaydigan yori do'st birodarlarimizni iymonini, xizmatini himoya qilish uchun hatto tahoratini himoya qilyapmiz, ya'ni paypoqqa maxs torsa tahorat bo'lmaydi. Buni gapiryapmiz. Endi bu yo'l loy yo'l. Bu ko'cha loy ko'cha. Ha, kirgandan keyin oyoq, kiyim u joy kir bo'ladi, tamam. Top toza chiqib ketamiz deyotganimiz yo'q. Lekin maqsadimiz bu loy ko'chadan odamlarni toza joyga olib chiqish. Xotirjam bo'ling, aytayotgan gapimni hammasiga dalilim bor. Yana qaytib aytayapman. Bu gaplarni maydonda aytayapman. Xato bu gaplar. Mana bu dalillarga ko'ra sen yolg'on gapiryapsan yoki noto'g'ri tushunar ekansan desa, isbotlasa men gapimdan qaytaman. Aytamanki, to'g'riman, adashibman, uzr kechir, sizlar deyman. Deyish olmayapti ki. Bu gaplar haqiqat ki, dunyoda hozir eng ko'p, ya'ni islom ummatining ichida eng katta pul bilan aqidasini tarqatayotgan tashkilot salafiylik. Ikkinchi o'rinda tashayyu turadi, shialik. Biz bechoralarni ahli sunnaning jamoasida pul juda qiynalamiz. Turkiyada o'qiydigan bir ikkita birodarlarimiz bor, eng kambag'al bolalar, ahli sunna bolalar. Amerikada İmam Buxoriy nomida ochib olishgan madrasa pul ularga juda qiynalishadi. Lekin salafiy tushuncha bo'lsa, Dubay yordam beradi, Qatar yordam beradi, Kuvayt yordam beradi, Saudiya yordam beradi. Yordam beradi, bularning o'zining bog'lantisi bor. O'sha siyosatni amalga oshirish uchun bunaqa qilinyapti. Men ideologiyasini ham aytayapman, siyosatini ham ko'rsatib beryapman. Buni to'g'ri qabul qilganlarga Alloh o'zi muborak qilsin. Qabul qilmasa meni yomon ko'rsa ko'rar. Amin. Bismillah.